Onam aytgan qiz sizmisiz? Assalomu alaykum, ha hamon keling o'tiring. Assalomu alaykum. Yeyishga nima berasizlar? Qarang, bizga birinchisiga chechlishli sup, ikkinchisiga steak medalyon bo'ladi. Bo'pti, gaplashamiz-a? Hay, to'xtang. Pirojki yesak bo'ladimi? Yaxshi keldingizmi, uydagilar yaxshilarmi, charchamay. Ichishga nima berasizlar? Qarang, bizga ichishga mango marokuya пока что. Uydagilar salom ayting, mayli. Hay, menga oddiy suv. Mani o'zi ikkita uchta bizneslarim bor. G'ijduvondan Xitoyga tovar eksport qilamiz. Men biznesmenman. Salatlar nima berasizlar? Так, salat bizga мясо по-тайски bo'lsin и мужской каприз. Ertadan gaplashamiz, mayli. Ay, salat оливье bo'la qolsin. Bo'pti, mayli, sog' bo'ling. Yo, nima edi u? Chiroqcha. Qanday o'zi yaxshi keldingizmi? Buna yurgan foydasi yo'q-da. Ikkalamiz bitta Xonsoyda muhabbat shahrida bitta uy olaylik, tumsi piyoq qilib baxtda yashaylik shunday. To'g'ri aytasiz. Endi bilgan yaxshida hisob-kitoblar er-xotin ajralmaydi deydi-ku. Rasxodlaringiz qancha sizda bir oyga? Расходlarim menda unaqa katta emas. Например, bir oyda men pedikurimga примерно $100 ketadi. Sochim kraskasiga ham $100 ketadi. Uxodviy kosmetikalarimga $200-300 ketadi. Abishli kosmetikimga $400-500 va shoppingimga 1000-2000. Ey, qanisiz? Hazillashmang, qanisiz? Qayerga ketib qoldi endi bu? Allo, qayerdasiz jinovoy? Men vokzalga keldim, Buxoro ketyapman hozir. Ayo, men hazillashdim. Bizga kelishvasiy bo'ladi. Men o'sha poyezdga chiqib o'ldim, so'g'bi. Dollar deydi menga, yo'q bo'le. Altın gülü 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 gülü. Altın gülü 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 gülü.